Alaykum va rahmatulloh, aziz do'stlar, aziz bizni ko'radigan muxlislar, umid qilaman sog' salomat bo'lsangiz. Mana do'stlar, sizlarga bir mo'jizaviy chashmani ko'rsatamiz do'stlar. Bu cheshmaning o'zidan o'zi suv chiqib turar ekan do'stlar. Ustoz, bu cheshma qachondan beri bor, bilasizmi? Bu çeşme orta vaqtdan beri, 20 vaqtdan beri sahip var. Ho, Bu qachon barligini bunlar 48 geldi. Ho, 40 sizin bileni yo'q endi qachondan beri bor? Ya hile vaqtdan beri var bu avval. Avvalim shuni suv chiqyaptimi yo avval karakdimi? Avval mashina ham yuqoriga yo'q tushdi. Hoy nam xudo. Daş maş tashlab öyle daşın dost doğru içer. Ho, ichine dash tashlab suvi Hava. kem chiqib turar ekanda. Okey. Suvni ishlab olyapman bo'lan yo'qmi? Olmuyor. Ha, suv ishorming. Okey. Mana do'stlar, xo'sh. Her gün evde peyda ki. Suv tushib kemas bor ekan endi hamga. Okey. Mana do'stlar, shunaqa chashma bor joylar bor, sizlar ham bizga yozib qo'yavering, qachon qurilganini, qachon tugatilganini bilsangiz.